Navbatdagi lavhamiz Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan. Unda Labo rusumli avtomashinani o'g'irlab ketgan shaxs aniqlanganligi haqida so'z boradi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi 102 xizmatiga Qarshi shahar 3-mitti tumanida yashovchi shaxs murojaat qilib, o'ziga tegishli bo'lgan Labo rusumli avtomashinasini qo'ygan joyida yo'qligini bildirdi. Avtomashina o'g'irligi yuzasidan viloyat miqyosida to'sib ushlash tadbiri e'lon qilindi. Qarshi shahar ishlar organi faoliyatini muvofiqlash boshqarmasi xodimlari va Qashqadaryo viloyat ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv harakatlariga ko'ra, mazkur holat Qarshi tumanida yashovchi fuqaro tomonidan sodir qilinganligi aniqlangan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu avtomashina Qarshi shahar Mustaqillik ko'chasida harakatlanib borayotgan vaqtda ushlangan. Shu o'zgani mulki yaxshilikka olib kelmayapti. Anglab yetdiman. Qilgan ishimdan pushaymonman, kechirim so'rayman. Mazkur holat yuzasidan Qarshi shahar ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 267 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchiga nisbatan qamoq olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirgi vaqtda jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.